asta yo'qolib ketamiz. Ko'rgisi yo'q ko'zlardan, so'z ayıgan tillardan, mehr yolg'on dillardan. Hayatımızda şunday kişiler var. Turmuşumuzning bir qismiga aylanib ketgan. Lekin birga o'tish imkoniyati bo'lmagan. Bir kunlarda gullarni rangidan emas, hididan tanlaydigan bo'lasan. Yo'q, mening seni qo'yg'idek yo darisam, yo bir ustilim. Suygunim yo'q, hatto seni bergudek. Seni üzüp ne qilay gülüm? Balalıqda yig'lasa, ko'z yig'lab, yurak hech nimani sezmaydi ekan. Cho'ng bo'lganda yurak yig'laydi ekan. Ko'z bo'lsa, yosh chiqmaslik uchun ajoyib g'ayrat qiladi ekan. Bir odam sabablik bir naqshni, bir kitobni, bir kinoni, hatto bir shaharni yaxshi ko'rib qolamiz. Yig'lig'ing kelganda beshingni qo'yg'idek mo'ri topolmasang, ana shu chaqda sen yolg'iz. Uzun yil o'ylanish orqali shuni his qilib yetdimki, opam meni qayta tug'maydi ekan. Shunga ko'nglimni og'ritmasanglar. O'tmish seni chaqirsa qat'iy javob berma. Chunki uning sana deydigan hech qanday yangi gapi yo'q.